Assalomu alaykum, hurmatli dunyodoshlar. Mana bugun 11 fevral, haftani chorshanba kuni, 2026-yil. Farhodjon akamni mahsulotlaridan ko'rsatyapmiz. Mana nechi pul, aka, bulari? 65 ming beryapmiz. 65 ming donaga hammi? Donaga ham, pachkaga ham. Dona, pachka narxi bir xil, 65 ming so'mdan. Faqat dona kelib olishlari kerak. Donaga o'zlaring kelib olasizlar va pachkada ham shunday olasizlar. Endi haligi ko'proq заказ tushyaptida, shuning uchun bitta ikkitaga deb haligi telefon qilmaysizlar ekanda. Dona, pachka sotilaveradi. Bular narxi bir xil hammasini. Hammasi bir xil, 65 ming. 65 ming so'mdan. Materiali мрамор, размер? 48 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha bo'laveradimi размер? Bu tomonchi? Bularni ham 65 qilib yuboraveramiz. Bulardan ham 65 ming so'm berishaverar ekan. Dona, pachka narxi bir xil. Bularchi? Bularimiz bambuk, yangi chiqdi modellarimiz. Bularni ham 65 qilib yubordik. O'zi 75 sotiladi. 65 ming so'm dona, pachka. Ha. Размер 48 dan 52 gacha. 52 gacha ekan. Telefon nomerlar? 90lik 90lik 150 150 92 00. 92 00. O'sha nomerga telefon qilaverasizlar. Xullas, mana shunaqa ishlar. Donaga, pachkaga ko'p oladigan bo'lsalar, mana Damazda olib borib ham beraveradi. Endi olishlaringga qarabda, ko'p olsalaringda, yana bitta ko'ylak kerak edi, aka, olib kelib berasizmi deb telefon qilmaysizlar ekan. Xullas, shunaqa.